Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî ferada aleyne siyâme şehr-i Ramazan. Vessalâtu vesselâmü alâ rasûlihi Muhammed'ellezî senne lenâ kıyâme şehr-i Ramazan. Ramazan ayını bizlerge farz kılgen Allah subhanehu ve teâlâge çeksiz hamdü sanalar. Ve Ramazan ayının keçelerinde qoyim turishlikni sunnat qilgan Habibimiz, suyukli Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya durudu salavat ve salamlar bizim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuh. Muhterem aziz ve azizeler, kelayotgan, yaqinlashib kelayotgan mübarek Ramazan ayı barchalarimizga hayırlik, barakatlik olsun. Ramazon oyiga qanchalik tayyorgarlik ko'ryapmiz? Qanchalik uni mushtoqbillik bilan kutyapmiz? Har bir musulmon erkak va ayollar Ramazon oyini, ya'ni bir yilda keladigan oyini xursandchilik bilan, shodlik bilan, his-hayajon bilan kutib oladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarida "Men fariha bi dukhuli Ramazana harramallahu jasadahu ala niran." Kim agar Ramazan ayının kelishlik bilan xursand bo'lsa, Alloh taolo uning jasadini jahannamga harom qiladi dedilar. Alloh taolo barchalarimizni mana shundoq jasadi jahannamga harom bo'lgan, balki jannatga halol bo'lgan o'zining jamolini beparda ko'rishlik va o'zini roziligini topishlik baxtiga barchamizni muyassar qilsin. Muhtaram azizlar, hammamizga ma'lum, Ramazon oyida roza tutuvchi inson 3ta narsadan o'zini saqlashligi kerak bo'ladi. Birinchisi yeb ichishlik, ya'ni yeyishlik va ichishlik ve cinsiy aloqadan, ya'ni erkak va ayolning o'rtasidagi bo'ladigan mujomaatdan demak saqlanishligi bilan roza tutishlikni farzini ado qilingan bo'ladi subhdan to quyosh botguncha. Ana o'sha vaqt ichida demak yolg'on gapirishlik, behuda narsalar bilan mashg'ul bo'lishlik va imkon qadar o'sha roza tutuvchi odam saharlik vaqtida juda ham qornini to'ydirib yoki shom paytida, iftor paytida juda ham qornini ortiqcha taomlar bilan to'ydirib qornini o'ta avvalgi oylarga nisbatan ko'proq yeb ichib mana shunga o'xshaydigan o'zini qiynashlik bilan demak mashg'ul bo'lmasdan balki erta tongda har kungi nonushta qanday bo'lsa shu nonushtani, kechqurungi taom qanday bo'lsa iftorda ham xuddi shunday taomni demak iste'mol qilishlik bilan hali aytganimiz 3ta narsadan saqlanilsa haqiqiy inshaalloh roza bo'ladi. Endi rozada riyozatni ko'paytirishlik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ramazon oyida bir kun taroviyh namozini o'qidilar. Ana o'sha vaqtda sahobiy kiromlar ham orqalaridan iqtido qildilar. Ikkinchi kun yana namoz o'qidilar. Jamoat avvalgi kunga qaraganda sal ko'proq bo'ldi. Yana namozni o'qiy boshlaganlaridan keyin 3-chi kunga kelganda masjidga odam sig'may ketdi. Ana o'sha holatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidga chiqmadilar. Ve odamlar hammalari ishora qilishdi, yo'talishdi, tomoq qirishdi, chiqarmikinlar deb kutdilar u, lekin sekin oxiri chiqmaganlardan keyin qaytib ketdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam erta tongda turgach namozdan keyin ularga bu holni tushuntirdilar va aytdilarki, "Men sizlarni kecha kelganlaringni bildim, sezdim. Chiqishligimga ishora qilganlaringni ham bildim. Lekin men chiqmasligim
Mana shu Ramazon oyidagi ya'ni taroveh namozini, aynan mana shu o'qilgan nafil ibodatni o'z ummatiga farz bo'lib qolishligidan qo'rqqanlari uchun ehtiyotini qilib chiqmaganlarini marhamat qilganlar. Chunki o'sha paytda Qur'on oyatlari to'xtovsiz nozil bo'lib, hukmlar, ya'ni buyruqlar, vazifalar demak nozil bo'lib turgan payt edi. Agar u ummatga farz bo'lib qolgan edi, kimdir taroveh namozini o'qishlikka qodir bo'lardi, kimdir qodir bo'lmas edi. Ana o'sha holatda namoz o'qiyolmasa gunohkor bo'lib qolishidan qo'rqqanlar uchun payg'ambar alayhisalom tarqiganlar. Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu davrida ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qilmaganlar uchun u narsani qilmadilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhuning xilofat davrlarida Hazrat Ali radhiyallohu anhuning tavsiyalari bilan Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu sahobalarning eng mo'tabar qorilaridan bo'lgan zotni imomchilikka o'tkazib, xatm Qur'on bilan orqalaridan sahobiy kiromlarni jamlab taroveh namozini 20 rakat o'qishligini joriy qildilar. Ana o'shandan boshlab hozirgacha sahobiy kiromlarning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ta'limotlarini bizlarga doimiy yetkazgan, ya'ni yo'lchi yulduz bo'lgan zotlarning qilgan amallari ham sunnatga aylanib, mana shu holatda demak, bu namozni ado qilib kelishlik joriy bo'lib kelyapti. Taroveh degani o'zi rohatlanishlik degan ma'noni bildiradi. Hammamizga ma'lum, iftor vaqtida odamlar ozgina taomlanib, qorinlari to'ygach, endi iftordan keyin sekin o'sha ovqatlar hazm bo'lib, hali odamlar ibodat bilan 20 rakat mashg'ul bo'lib, har 4 rakatida tasbih aytib, mana shu taroveh namozini ado qiladilar. Men bugun aytmoqchi bo'lgan gapim, taroveh namozini faqat erkaklar o'qiydimi yoki ayollar ham o'qiydimi degan savolga kengroq javob tariqasida mana shu masalani yoritib to'xtalib o'tmoqchiman. Faqatgina erkaklar o'qiydi degan tushuncha xalqimizda tarqab qolgan. Masjidda erkaklar shu jamoat namozi bilan taroveh namozini o'qishlik joriy bo'lgan, ayollar o'qimasa ham bo'laveradi degan tushuncha bor. Yo'q, unday emas. Bu sunnat ommatan, ham erkak ham ayol uchun umumiy sunnat. Mana shu sunnat bo'lgan taroveh namozini ayollarimiz ham uylarda birortasini qoldirmasdan 20 rakatni to'la ado qilishliklari kerak. Agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shafoatidan umidlari bo'lsalar, ana mana shu sunnatga amal qilib taroveh namozini uyda 2 rakatdan 2 rakatdan, agar mabodo charchab xorib qolgan bo'lsagina 4 rakatdan demak o'qib, har 4 rakatidan keyin tasbih aytiladi. Ana o'sha tasbihni aytishlik bilan 20 rakatni ichida demak har bir 4 rakatda tasbih aytib namozni ado qilishlari kerak. Xo'p, taroveh namozi qanday o'qiladi? Bu namozni ayollarimiz, qizlarini, hammalarini, agar balog'atga yetmagan, masjidga chiqmagan kichkina bolalar bo'lsa ularni ham turg'izib, qani turinglar, namoz o'qiymiz deb hammalar qator joynamoz to'shab, qiblaga yuzlangan holatda ana o'sha farzandlarga namoz o'qishlikni o'rgatishlik ma'nosida taroveh namozini demak ado qilishlari kerak. Taroveh namozini niyati shuki, niyat qildim 2 rakat, agar 4 rakatni xohlasa 2 rakati afzal o'zi, 4 rakat deb taroveh namozini ado qilmoqligini niyat qildim. Yuzlandim qibla muqaddas Ka'batullohga, xolis Alloh uchun deyiladi-da va namoz boshlanadi. Xo'p, namozni taroveh deb niyat qildik. O'sha niyatni o'qishlik bilan demak bizlar quloq qoqdik. Ya'ni erkak kishilar bo'lsa ayollar unda qo'llarini ko'taradilar-da, ko'kraklariga bog'laydilar, erkaklar esa qo'llarini kindiga ostiga bog'lab, so'ngra nima qiladilar? 2 rakat taroveh namoziga niyat qilgach, birinchi subhanaka allohumma va bihamdika va tabaraka ismuka va ta'ala jadduka va la ilaha g'ayruk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم deb Fatiha surasini o'qidilar. Ayollar ham erkaklar ham Qur'oni Karimdan hech bo'lmaganda 10 ta surani yodlab olsalar taroveh namozini hech o'ylanmasdan bemalol o'qiydigan bo'ladilar. 10 ta sura Fil surasidan pasi. Ko'p jamoatda o'sha tezroq ado qilishlik uchun mana shu kichkina suralarni o'qishlikni demak odat qilingan. Fil surasi demak o'sha Fatiha surasidan keyin Zam suraga o'qiladi. Birinchi rakatda demak hali sanoni aytdik. So'ngra Fatiha surasini o'qiymiz. Sanodan keyin a'udhu billahi minash shaytonir rajim bismillahir rahmanir rahim deb ayollar doim maxfiy o'qidilar. Hech ovozlarini chiqarmaydilar. Yonimdagilar ovozlarimni eshitib ular o'rgansin deb ham ovoz chiqarmaydilar. Faqatgina shivirlab, pichirlab demak namozlarni ado qilishlari kerak. Agar ovozlarini chiqarsa jahriy bo'lib qoladi. Jahriy namoz o'qishlik ayol uchun ya'ni mumkin emas. Namoz buzilib ketishlik nimasi bor. O'shaning uchun maxfiy o'qidilar. Ana alhamdu va ana ya'ni Fil surasini o'qiymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين So'ng Fil surasini o'qiladi. Endi bu yerda Zam suradan avval bismillah o'qilmaydi. Fatiha surasidan keyin Filni boshlab ketib boradi surasini. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول Sonra rükuge getirdi. Rükuda ayollarımız hamamızın malum kollarını yani barmaklar arasını bekitirdiler ve egilgenlerde hem tizeleri az yine bükülüp durdu. Üç maratabe Subhane Rabbiyel Azim Subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim deb demak o'sha tasbihni 3 marotaba yoki 5 marotaba aytadilar. So'ng sami'allohu liman hamidah deb o'rnlardan turib robbana lakal hamd deydida o'rnidan tikka turgandan keyin so'ng sajdaga ketiladi. Sajdaga borganda misol uchun o'sha Fil surasini yod olmaganlar bo'lsa İnna atoynanimi, vela asr surasini mi? Kichkina suralardan qaysi surani yodlagan misol uchun? Ana o'sha vela asr bo'lsa, misol uchun yoki inna atoyna bo'lsa, o'shani o'qiydi. Da so'ngra rukuga ketadi. Ruku qildi. Hali aytganimizdekki, o'rnidan turdi. Subhana robbiyal a'lani aytdi. Samiyallohu liman hamidah deb robbana lakal hamd aytdi. So'ngra sajdaga boradi. Sajdada 3 marotaba yo 5 yo 7 marta xullas toq marta Subhana robbiyal a'la mana qo'llar mana shunday holatda turadi. Barmoqlarining orasi yopiq bo'lib quloqlarining ro'parasida turadi. Mana buni tekkizam olmaydi, uzoqqa ham qo'ymaydi mana bunday qilib. Mana shu holatda subhana ko'zlarini ochib burnini ham tekkizish shart. Burun bilan peshona yerga tegib turishlari shart. Ba'zilar burnini tekkizmaydi, namozni nuqson bo'ladi. Namoz namoz bo'lmaydi degan masala ham bor. Ana shu holatda subhana robbiyal a'la Subhana robbiyal a'la subhana robbiyal a'la bu yerga peshonalarini burundan tekkizgan holatda aytiladi. Ana shu holatda 3 martami, 5 martami subhana robbiyal a'la dedimi? Keyin o'rin, ya'ni o'tiradi. O'tirganlarida ayollar o'ng va chap oyoqlarini ikkalasini o'ng tomondan chiqarib o'tirishadi. Ha, erkaklar bilamiz, chap oyog'ini ustiga o'tiradi, o'ngga tikka qiladi barmoqlarini qiblaga qaratib. Yana sajdaga boriladi. Sajdaga borib yana subhana robbiyal a'la subhana robbiyal a'la subhana robbiyal a'la dedida Allohu akbar deb ikkinchi rakatga turadi.
Mana hozir biz bir rakat namozini o'rgandik. Bir rakatni qanday qildik? Birinchi sanoni aytdik. Keyin a'udhu billahi minash shaytonir rajimni bismillahni aytdik. Fatiha surasi, Fil surasi. Agar Fil surasini yodlamagan bo'lsalar, qaysi bir surani yodlagan bo'lsa, o'sha surani aytib so'ngra ruku qildik bir marta va ikki marta sajda qildik. Sajdadan keyin ikki marta sajdadan o'rnimizdan turdik. Demak, o'sha bir rakat hisoblanadi. Endi ikkinchi rakatni qarang. Ikkinchi rakat ham xuddi shunday. Bismillah bilan Fatiha surasi o'qiladi. O'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin arrohmanir rohim maliki yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sirâta l-müstakîm s-sirâta l-lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veladdallin. Amin. Ana o'sha holatda Fatiha surasidan keyin Quraysh surasini o'qiymiz. Agar yod olgan bo'lsak. Bo'lmasa Sura-i Ikhlosni, Qul huvallohu ahadni. Quraysh surasini o'qiymiz. Bismillah aytilmaydi. Fatiha bilan Zamsura o'rtasida bismillah aytilmaydi. Li ila fi Quraysh ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Falyabudu rabb hadzal baytil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ana Quraysh'ni o'qidik-da, so'ng rukuga ketamiz. Rukuda yana Subhana rabbiyal a'la azim, Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim. Zo. Mana shu tilning chuchuk qilamiz-u, yo'g'on holatda aytiladi. Azim deyilmaydi, azim. Agar mabada azim deb tili kelmagan odamlar tili kelishmasa, Subhana rabbiyal karim deb tursa ham bo'ladi to o'rganguncha. Demek Subhana Rabbiyal Azim deb 3 marta yo 5 marta 7 marta xohlaganimizcha o'zimiz aytganimizcha aytdik-da Sami'allohu liman hamida deb o'rnimizdan tikka turamiz. Turgandan keyin Robbana lakal hamd deyiladi. Keyin Allohu akbar deb yana sajdaga ketiladi. Sajdaga borib, ya'ni burnim peshonani tekkizgan holatda barmoqlarni orasini yopib, orasi ochib turmaydi sajdada. Yopgan holatda mana shu holatda ya'ni quloqimizning barobarida turadi-da Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la deyiladi. Mixlar a'lo deb o'rganib qo'ygan yo'q. Arab tilida a'la bo'ladi. Ayn ham bor. A'la degan talaffuzni chiqarishlikka harakat qilish kerak. Ana 3 marta aytdik. Keyin yana o'rinda o'tiradi o'sha yerga. Ya'ni o'tiradi-da yana sajdaga boriladi. Yana Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la Subhana rabbiyal a'la deyiladi-da sajdada haligi burun peshonalarini tekkizgan holatda ko'zi ochiq turadi, ko'zini yumib olmaydi. Burniga qarab turadi ko'zi bilan shu burnini qo'ygan joyga. So'ng yana o'tiradi. Ya'ni aytganimizdek, ayollar o'ng tomondan ikkita oyoqlarini chiqarib o'tiradilar. Erkaklar esa chap oyog'iga o'tirib, dumbasi bilan o'ng oyog'ini demak tikka qilib o'tiradi. Ana o'sha holatda o'tirdi-da keyin tashahhud o'qiladi. At-tahiyyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullohi wa barakatuh. Assalomu alayna wa ala ibadillahis solihin. Ashhadu an la ilaha illalloh wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Salovatu, ya'ni tashahhudni o'qidik, so'ng salovat aytiladi. Agar mabodo 4 rakatligiga niyat qilgan odam bo'lsa, abduhu va rasuluhu deb 3-chi rakatga turib ketadi. Agar 2 rakatlik namoz bo'lsa, demak, o'sha to'zda salovatga o'tib namozni yakunlashga o'tadi. Agar mabodo 3-chi, 4-chi rakatni o'qsa, yana xuddi shunday. O'rnidan turadi. O'sha abduhu va rasuluhudan keyin o'rnidan turadi, bismillahni o'qiydi. Fatiha surasini o'qiydi. So'ng bitta zam sura qiladi. Agar yodlagan bo'lsa, misol uchun aro'aysal ladzi yukazzibu bid-din deb ma'un surasini iloji bo'lsa shu 10 ta surani yodlab olishlik kerak. Ma'un surasini o'qiydi. Ma'un surasini o'qigandan keyin ruku qiladi, sajda qiladi ikki marta. Bir marta ruku, ikki marta sajda qilib
Üçüncü rekatını okup oldum. Dördüncü rekatki oradan turup getirdim. Dördüncü rekatki turadı da yine Bismillah bilen Fatiha surasını okuydu. Ondan keyin Kevser surası, yani İnna Atayna'nı okuydu. Keyin bir mertte ruku okuladı. İki mertte sacda kıladı. Ve sacda kıyandan keyin iki mertte sacda kıyandan keyin dört rekat oldu mu oturadı. Oturup teşahhudunu okuydu. Hazreti etkenimizdeki teşahhudunu okuydu. Teşahhudunu okuyandan keyin salavat götürdü. Endi salavatni o'qiymiz. 2 rakatdan keyin ham 4 rakatdan keyin ham tugallanishligi bir xil bo'ladi. At-tahiyyatni ya'ni tashahhudni o'qigandan keyin salavat. Allohumma solli ala Muhammadin va ala ali Muhammad. Kama sollaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Bu salavatni aytayotganda barmoqlarini tizzaning ya'ni teks qilib tizzaga tekislab olamiz. Va o'qiyotgan paytda ko'krakka qarab turamiz. Ko'krakka tashahhudni o'qiyotganda, salovatni o'qiyotganda ko'krakka qaraymiz, ko'zimizni qiz bilan ba'zi ulamolar qalbga qaraydi deyiladi. Ana o'sha holatda demak salovatni o'qiymiz. Yani ikkinchisini Allohumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلوات نوقيانımızdan keyin yani bu salavatı İbrahimiye deyiladi. Bu salavattan keyin duanı okuyamız. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Son برحمتك يا أرحم الراحمين deyimizde İki tamamı salam veriyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Yani şu yelke tamamı toluk, karab salam veriyoruz. Yani salam veriyoruz ki namazımız tükedi. Şimdi sonuç için iki rekat okuyan bursak, yani ikinci rekat, üçüncü, dördüncü rekatını okuşulukla orumuzdan duramız. Eğer dört rekat namaz okuyan bursak, dört rekatli tasbih ayetler. Yani tasbih. Şu taravihinin tasbihi var. Az biz iki rekat deyip tasavvur kılıyız. Yine iki rekatını okuşlu niyet kılamız. Niyet kıldım taravih namazını, yani Peygamber Efendimiz'in sünneti bulgen, taravih namazını ada kılmaklığını yüzlendim kıbilen mukaddes Kâbetullah ki halis Allah için Allahu Ekber deyiler de kollarını bağlayınız. Ayollar Allahu Ekber de kollarını kukreylerine bağlayınlar. Ve şu halette durup şimdi sananı okuladı. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتكلمزك مع عنصر سنقيمس أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون Bu surani o'qiyotganimizda, Fatiha surasini o'qiyotganimizda doim sajda qilayotgan joyimiz, peshonamiz tegadigan joyga qarab o'qiymiz. Boshqa ko'zimizni alanglatmaymiz. Aylanib burilib yoqbaqa qarasak, namozimiz burilib ketadigan bo'lsa gavda bilan buzilib qoladi. Agarda bo'ynimiz bilan hali bolalar shuhli qilsa, boshqa qilsa, bundoq qarab qo'ysak, namozimizga harom amal aralashgan bo'ladi. Ana o'shaning uchun yoqbaqa chalg'imasdan o'sha sajda qilayotgan joyiga, peshona tegadigan joyigagina qarab, demak, hali suralarni o'qiymiz. Undan keyin surani o'qidik, Zam surani, shundan keyin ruku qilamiz. Rukuda hali aytganimizdek üç marotaba Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim. Son Sami'a Allahu liman hamidah deb turamiz. Rabbana lakal hamd deymiz. Allahu akbar deb sajdaga 3 marta Subhan Rabbiyal A'la, Subhan Rabbiyal A'la, Subhan Rabbiyal A'la deymizda o'rnimizdan o'tiramiz. Yana sajdaga ketiladi.
Yana Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la deyiladda, yana o'rindan turamiz. O'rindan turib bismillahni o'qiymiz. Keyin Fatiha surasini o'qiymiz. Undan keyin Kavsar surasi o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. İnna a'taynakal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huval abtar. Ana Kavsar surasini o'qidik. Kavsar surasini o'qigandan keyin yana rukuga ketamiz. Subhana robbiyal azim 3 martaba aytiladi. Subhana robbiyal azim, subhana robbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamidah deb o'rnimizdan turamizda robbana lakal hamd deymiz. Yana Allohu akbar deb sajdaga borib 2 martaba sajda qilamiz. Sajdada 3 martadan subhana robbiyal a'la, subhana robbiyal a'la, subhana robbiyal a'la deb o'tiramiz. 2 marta sajda qilib o'tirgandan keyin bu 2 rakatni tugallayapmiz. Avvalgi 2 rakat bilan bu 4 rakat bo'lyapti. Shunda tashahhudni o'qiymiz. At-tahiyyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله كندو قيمس اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أنا السلام برجنده والملك يعني فارس تلر من يتقبل يا رزق جادم أنا نمازنا تركت نمازنا أقبلك حاضر تركت Taravih namazını okuduk. Şimdi yani, taravih tasbihini etmemiz. Taravih tasbihleri her türlü tasbihler var. Evvelki 10 küllükte etlediğini hem var. Orta 10 küllükte, ahirki 10 küllükte etlediğini hem var. Meşhuri bir hılkı betseyen olur. Misal için daimi Subhane zil mulki vel melekut سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Biror bir odam charchaganroq bo'lsa, o'sha tasbihni 3 marta aytsa ham yaxshi. 3 marta. Ana tasbihni aytildi. 3 martaba aytildi yoki 1 marta aytsa ham bo'laveradi, charchamagan bo'lsa. Ana 3 marta yosh bolalaringizga yodlatib qo'ysangiz, misol uchun hamma birgalikda o'qiyotgan bo'lsa ham, jamoat bo'lib emas, alohida-alohida o'qigan bo'lsa ham bir-biriga qarab turiladi, 4 rakat o'qib bo'lgandan keyin shu bittasi aytsa ham bo'laveradi, o'g'ilchalaringizdan bittasi. Endi bu tasbihni imkon qadar ayollar endi ichlarida aytadilar. Jahliga jahri qilib ovoz chiqarib aytishlik bu o'g'il bolalarga xos. Ayollar bo'lsa shu pichirlagan, shivirlagan holatda tasbihni aytadilar. Agar o'g'il bolalaringiz kichkina uyda bolachalaringiz bo'lsa, ana o'shalarga tasbih yodlatib qo'ysa, ular ovoz chiqarib aytaversin. 3 marta aytgandan keyin hamma yana o'rnidan turadi-da, yana 2 rakatga niyat qilinadi. Niyat qildim, ya'ni taravih namozini ado qilmoqligini yuzlandim qibla muqaddas Ka'batullohga. Xolis Alloh uchun deyiladi, Allohu akbar. Yana hali aytganimizdek salovni o'qiymiz, a'uzu bismillohni o'qiymiz, Fatiha surasini o'qiymizda keyingi sura. Ya'ni keyingi sura Kafirun sura, ya'ni Kafirunni o'qiymiz. Agar bu suralarni yodlagan bo'lsak, agar yodlamagan bo'lsak, hali aytganimizdek ikkita surani bilsangiz ham, mana asr bilan misol uchun İhlos surasimi yoki Inna ta'alamni İhlos surasimi yoki Falaq surasi bilan Nas surasini farqi yo'q. Siz ham bo'laveradi. 4 rakat, 4 rakat, 4 rakat bir xil surani. Hozir biz o'rganayotganimiz 10 ta surani yodlaganlar uchun. Iloji boricha hozir mana 10 kun, 8 kun qoldimi? O'sha kunni demak vaqtni behudaga o'tkazmasak, shu suralarni yodlab olsak o'zimiz uchun juda ham katta manfaat bo'ladi. Endi hozir Kafirun surasini o'qiymiz, shu zam suraga keladigan.
Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدَ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدَ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ Son ruku okulladı. Bu hazır iki rekatını, birinci rekatını okuduk. Ruku okulasız. Subhan rabbiyal azim 3 marta. O'rningizdan sami'allohu liman hamidah deb turasiz. Robbana lakal hamd deb qo'ysiz, 2 marta sajda qilasiz. Subhan rabbil a'la deb 3 marta aytib. 2 marta sajda qilgandan keyin o'rningizdan tikka turib, yana 2-chi rakatga turasiz. Yana bismillahir bilan Fatiha surasini o'qiysiz. Keyingi suraga endi Nasr surasi o'qiladi. Bismillahir rohmanir rohim. Ya'ni Fatiha surasidan keyin bismillahni aytmasdan o'qiladi. إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحِ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا أنا نصر صلى الله عليه وسلم نقل ركوك كتاس ركوك سبحان ربي العظيم اتش مراتبه ها كين سميع الله لمن حمده deb turib robbana lakal hamd deysiz. Keyin yana sajdaga ketasiz. Burun peshonani tekizib subhana robbiyal a'la deb 3 marta aytasiz. O'tirib yana bir marta sajda qilasiz. Subhana robbil a'la 3 marta aytasiz. Keyin o'tirasizda endi tashahhudni o'qiysiz. At-tahiyyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibadillahis solihin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كل صلوات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أنا اكتمن سلام بيرديز بو حاضر بزنا اوقيتكن 6-чи ракат болды яни 2 ракат оқимиз у 2 ракатта демак фатиха сурасын оқылады кейинги зам сурага масад сурасы оқылады оқимиз бисмиллахир рахманир рахим تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد أنا مسد سورة نوقي يعني إذن كين ركو قلس بو دمك 6-чи ركعتين 2 rakatlisi. Ruku qilasiz, 2 marta sajda qilasiz, keyin 2-chi rakatga turasiz. O'sha niyat qilgandan keyin. Keyingi surada Ixlos, sura Ixlosni o'qiladi. Fatiha surasidan keyin. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuvan ahad. Ha, kufuvan ahad. Ana kafir yani İhlas surasını okuduğunuzda ruku kılasız. İki rekatli namaz böyle yaptı hazır. Ruku, iki mertle sacda kılasız da ondankin oturup teşahhudunu okuladı. At-tahiyyatını, salavatını okuyup, yine ahırda Allah'ın mağfirliğini okuyup iki tamamen salam verir. Şimdi hazır biz okuyduklarımız 6. 7. ya 8. 9. rekat oldu. Az 6 rekat oturup 8-9. rekat oldu. Ahırda 7-8 rekat bo'ldi hozir. Endi 7-8 rekat. Endi shu 4 rekat namoz qoldi. Hali 6 rekat o'qigandikda. Endiksida yana niyat qilasiz. Niyat qilasizda 2 rakatga niyat qilib, keyingi surada Falaq bilan Nas surasini. Ya'ni Fatiha surasidan keyin 1-chi rakatiga Falaq surasini zam sura qilinadi, keyingisiga Surai Nosni.
Okuyunuz Falak Suresini. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقَ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. Kingi rekatiga, yani ruku secde kılıp orucudan turup Fatiha suresini okuyandan keyin kingi rekatiga Nas suresi. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ مِنْ شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ. Ana suranı okuyandakin hazır şu bilen 10 rekat oldu. Ruku kılasız, bir mertte, iki mertte secde kılasız. Keyin iki mertte secde kıyındaki oturladı. Oturladı da teşahhud okuyorsunuz, salavatını okuyorsunuz, duanı okuyorsunuz da iki temenge salam verir. Şimdi 10 rekat oldu. Kudu şimdi hazır ki 10 rekatını yine başından başlayıp tekrarlayırsınız. Bana şu halette demek 20 rekat oldu. Her bir tur rekatı da, her tur rekatı da o şey Subhane zil mülkü vel melekut birinci okuyan tesbihine, yani teravih tesbihine eğitilip turlu orada. Ahırda ise demek birinci taravih namazını okuştan evvel tur rekat farz namazı okuladı. Fıtanın farzı. Kin iki rekat sünnet okuladı. Ondan ki 20 rekat taravih okuladı. 20 rekat taravih oku bu geninizden kin 3 rekat vitir vacibini okuyasın. Şimdi 3 rekat vitir vacibini Allah'da kursatması var. Yine tekrarlayıp koyalım. Birinci rekatı misal için eğer yad algen bu ses, A'la suresine. Eğer yad almagen bu sengiz, misal için Vela Asr suresini okuyduk. Vela Asr suresini okuyorsunuz. Ruku kulasız, sacda kulasız, iki mertte, yani orucudan durasız, ikinci rekatke. Yani Fatiha suresini okuyorsunuz da, Zan surege inna ataynal misal için, yadlagen bu ses. Kevthar suresini okuyorsunuz, inna ataynakel kevthar. Ruku kulasız, bir mertte, iki mertte, sacda kulasız da, oturas, oturup attahiyyatını okuyuz. Abduhu ve Rasuluhu degenden ikin, üçüncü raket götürüp getiriz. Attahiyyatını özünü okuyandan ikin, üçüncü raket götürüz de birinci Bismillah bilen Fatiha surasını okuyuz. Kin İhlas surasını misal için. Kul huvallahu ahadını okuyandan ikin, Allahu Ekber deyip kollarını demek kulağı beraber götürüz. Eğer ayarlar olsa bu beraber götürüz. Yani kollar bağlanır da kunut duası okuladı. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nu'minu bike ve netevekkelu aleyk ve nuthni aleykel hayr. Neşkuruke ve la nekfuruk, nekla'u ve netruk men yefcuruk. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nesa'a ve nehfid. Nercu rahmeteke ve nekşâ azâbeke inne azâbeke bil küffâri mulhiqqa. Ana o şey, kunut duasını okuyandakin rükûge getes. Ruku bir mette kılıp Semiyallahu limen hamideh Rabbena aleykel hamd diyorsun. İki mette sacda kılasız. Sacda kıyandaki ahırda oturası da attahiyyat teşahhudunu okuyasız. Salavatını okuyasız. Allahümme gıfirliğini okuyasız da iki tamamınca salam veresiz. Şu bilen üç rekat vitir vacib hem namazı tükellenedir. Yani siz hazır birinci tur rekat farzını okuduyuz kutanına. İki rekat kutan namazının sünnetini okuduyuz. Ki 20 rekat taravihini okuduyuz. Ahırda üç rekat vitir vacib namazını okuyasız. Demek bana şu halette 10 rekat yani 10 rekat iftar namazı olsa yani 4 rekat farz, 2 rekat sünnet olan 6 rekat buldu. 3 rekat vitir vacibi bilen 9 rekat buldu. 29 rekat. 29 rekat namazı okuyan burası. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde men kâme imanen ve ihtisaben gufira leha ma teqaddemen min zenbihi. Eğer kim işte Ramazan ayında keçeleri kayın bulsa Allah Teala ötken evvel ve ahir günahlarını evvel ötken günahlarını berçesinde mağfiret kıvaradı degen mübarek hadis-i şerifleri var. Yani şunu ulamalar meneşe kıyamel leyl yani keçkırıngı okulgen teravih namazı hem değişken. Allah Teala meneşe teravih namazını her kimini vaktide ilacı bariçe imkanını kılıp okşuluğunu nasip kılsın. Ayollar biz sünnet mezbu fakat erkekler okuyduğun namaz diye düşünmezler.
ayollar ham iloji bo'lsa, ayollar bilan kichkina bolalar ham ana o'sha holatda demak namozlarni ado qilishlari kerak. Ko'proq o'sha kichkina o'g'li bolalar bo'lsa oldinroqda namoz o'qidilar. Ayollar ortiqda namoz o'qiydi, bir-biriga xido qilmagan holatda, jamoat qilmagan holatda yolg'iz-yolg'iz o'qiradi. Tasbihiga kelganda o'sha bolalar tasbihni aytib qo'ysa ham bo'ladi. Endi tasbih ma'nosida avvalgi 10 kunligida aytiladigan tasbih ham bor. Avvalgi 10 kunligida doim aytilsa bo'ladi, shuni aytamiz. Subhanal Hannanil Mannan Subhanal Malikid Dayyan المعروف بالإحسان والموصوف بالغفران مرحبا مرحبا يا شهر رمضان مرحبا مرحبا يا شهر التراويح والتسابيح وختم القرآن هذا شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار demek bunu 3 marta aytsa ham bo'ladi, holatga qarab 1 marta aytsa ham bo'ladi har 4 rakat namozda. Ya'ni 4 rakat o'qib bo'lganingizdan keyin mana shu tasbihni aytib qo'yasizda avvalgi 10 kun Ramazonda. Yana 4 rakatdan keyin yana o'qib, 4 rakatdan shu 5 marta o'qiladi. Endi shu narsa oxirgi 10 kunlikda, ya'ni o'rta 10 kunlikda hali aytganimiz Subhanazil mulki val malakut Subhanazil izzati val azamati val qudrati val kibriyai val jabarut سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبوح قدوس الرب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار ما نش تسبيح نيت سيمر هذا أورتون كل هذا عند آخر يوم كل هذا بدال شو يعني آخر لب رمضان آخر لب قال قال يوشن قدم لر avvalgi 10 kunlikda marhabo ey Ramazon, xush kelding degan bo'lsa, endi keyingi oxirgi 10 kunlikda alvido, ya'ni alfiroq, ya'ni ajrashyapmiz, ajralyapmiz, sendan uzoqlashyapmiz degan ma'nodagi o'sha tasbih aytiladi. Odamlar his qilishligi uchun, Ramazonni ketayotganligini bilishligi uchun ko'proq harakat qilib qolishligi uchun. Ana o'sha tasbihni aytamiz oxirgi 10 kunlikdagini. Subhanal Hannanil Mannan سبحان الملك الديان المعروف بالإحسان والموصوف بالغفران الوداع الوداع يا شهر رمضان الفراق الفراق يا شهر التراويح والتسابيح وختم القرآن هذا شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار آخر ده دعاء قلنا ده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم زين بزينة الإيمان وشرفنا بشرافة الهداية والعرفان وكرمنا بصيام شهر رمضان وارزقنا الجنة والغفران وتقبل منا تراويحنا يا سبحان واستجب دعاءنا يا حنان بفضلك وجودك يا منان برحمتك يا أرحم الراحمين يعني بو تسبيحني آخر دقيقة دعاء من شو حالت دمك 4 rakat xufton namozining farzi, keyin 2 rakat sunnati, 20 rakat taroveh va oxirida 3 rakat vitr vojib namozini har bir musulmon erkak va ayollar o'qishlikni, demak, joriy qilish kerak. Har bir kuni uchun alohida-alohida ajrlari bor, savoblari bor. O'sha savobga erishligimiz uchun buni ado qilishligimiz kerak. Undan tashqari yana bir narsani eslatib o'tamiz. Taroveh namozini erkak kishilar albatta masjidga chiqib o'qisinlar. Xatm Qur'onlarda somiy bo'lsinlar. 20 rakatmi, 20 rakatni iloji boricha, demak, ado qilishligi kerak. Birorta jamoatdan qolmaslik kerak. Xatm Qur'onlar bormi? Hozir bugun bu yilda alhamdulillah hamma masjidlarda 27 kunlik, ya'ni
Qadr kechasigacha xatm Qur'onlar joriy qilinyapti, ana o'shalarga jamoatga chiqishlik kerak. Ayollarimiz mabodo yoki erkaklar mabodo shu xatm Qur'onlarda charchab qolsalar, bu namoz nafil bo'lganligi uchun farzni turib o'qiladi. 2 rakat sunnatni turib o'qiladi, 3 rakat vitr vojibni turib o'qiladi. Lekin taroveh namozlariga kelganda juda ham qattiq charchagan yoshi ulug' ayollarimiz bo'lsalar, yoshi ulug' otaxonlarimiz masjidga chiqayotgan bo'lsalar, yoki bemorlik sababidan oyoq og'riydigan bo'lsalar, o'tirgan holatda ham namozlarni ado qilsalar bo'ladi. Masalan, o'tirganda qanday? Tashahhudda o'tirgandek o'tiradilar, qo'llarini qo'yadilar. Ana o'sha holatda rukularida tizzalarigacha egiladi, peshonalari tizzalarini baravarida bo'ladi. Undan keyin sajdaga to'g'ri ketaveradi, sajda qilaveradilar. Agar sajda qilish mumkin bo'lmagan ba'zi bir qon bosimi osadigan kishilar bo'lsa, unda sajdaga borganlar sajdaga borishlikda rukudan sal ko'proq holatda, ya'ni ko'proq egilgan holatda sajda qilib bo'lsa ham, shu o'tirib bo'lsa ham, demak namozlarni ado qilsalar İnşallah nur üstiga a'lo nur bo'ladi. Mabodo bu turishlikka imkoniyati bo'lmagan, oyog'i og'rigan yoki keksalik sababidan quvvatsizlangan kishilar ana shu holatda imom ishora bilan o'qsalar ham inshaalloh xayr baraka bo'ladi. Alloh taolo Ramazon oyini mana shunday taroveh namozlarini ado qilishlik bilan ko'pdan ko'p ajrlarga, savoblarga ega bo'lib, gunohlarimizdan ya'ni poklangan holatda chiqishligimizni hammamizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.